Buxoroda Respublika ixtisoslashtirilgan endokrinologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi va O'zbekiston endokrinologlar milliy assotsiatsiyasi tashabbusi bilan tashkil etilgan 2-chi xalqaro kongress inson qadri uchun shiorida bo'lib o'tdi. 2 kun davomida ishtirokchilar endokrin xizmat, yod tanqisligi va qalqonsimon bez kasalliklari, semizlik, qandli diabet, neyroendokrinologiya va aholining reproduktiv salomatligiga oid dolzarb muammolarni muhokama qildilar. Butun dunyoda bo'ladigan O'zbekiston maktabida ilk bor namoyish qilindi. Ve mana hozir bu interaktiv usulda namoyish qilinadi. I xudo xolasi bizi şu terapevtik maktabini endi viloyatlarda birlamchi tizimida keng qo'llaymiz. Aytish joiz, mazkur kongress bejizga Buxoroda o'tkazilmadi. Ta'kidlanganidek, viloyatda ilk bor yangi endokrin markazi bunyod etilmoqda. 43 milliard ajratilgan bunga 2021 yilda qurilish boshlangan. Men o'ylaymanki 23 yilda bu qurilish tugaydi. Buxoro xalqi, nafaqat Buxoro xalqi, betga kelayotgan turistlar yuqori malakali davolash uchun imkoniyat yaratiladi. 120-130 koyka, 300 tagacha balki undan ham oshadi poliklinik ambulator ko'rik. Bu juda endokrinologiya tizimi Buxoroda boshqa darajada va salohiyatiga ega bo'ladi. Kongress davomida ilk bor qandli diabet, 2-tur bemorlar uchun terapevtik o'qitish milliy maktabi, shuningdek O'zbekiston endokrinologlar milliy assotsiatsiyasi tarkibidagi yosh olimlar jamiyati taqdimotlari ham o'tkazilib, eng yaxshi ilmiy izlanuvchilar taqdirlandi. Bu kongress bizga har taraflama ilmiy jihatdan ham, amaliy jihatdan ham katta maktab rolini o'ynaydi desam xato bo'lmaydi. Mazkur ilmiy forum o'zaro tajriba almashish, profilaktikaning dolzarb masalalarini muhokama qilish va O'zbekistonda personallashtirilgan endokrinologiyani joriy etish yo'lidagi muhim qadam bo'ldi. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.